Assalomu alaykum, YouTube kanalimizni kuzatuvchi obunachilarimiz. Mana bugun ham pechkamiz Andijon Asaka tumanida o'rnatilgan holatidan video olib borilyapti. Pechkamiz to'liq holatda облицовка g'ishtda qurilgan bo'lib, pechkamiz bu oldi taraf qismi o't yonishi, o't yoqib tekshirib ko'rsatib berilgan. Bu pechkani o'zini yasab berganmiz. O'rnatish услуга si qilib bermadik. Pechkani olgan klientni o'zi o'rnatishdan xabari bo'lganligi uchun uni o'zi установка qilib oldi. Bu kulxonalari bo'ladi, gazlarga moslashgan. O'tin, ko'mir, gaz без отказ yonaveradi hammasi. O'rnatilishiga bitta e'tibor berib bersa, juda sifatli holatda chiqqan установка si. Xo'p, bu pechkamiz mana shu обычный pechkamiz bo'ladi. 65 lik plita pechkamiz bo'ladi. Hozir orqa tarafini ko'rsatib o'taman sizlarga. Bu mana bu orqa xona, mehmonxona yoki yotoqxona qismida ishlatiladi pechkani orqa tarafi, duxovka tomoni bu. Uchtalik tunuka zigzaklari bilan birga o'rnatilgan. Bu zigzaklarida tutun aylanish hisobiga pechkani расход i kamayadi и issiqlikni ko'proq pechkani o'zida и xonaga beradi. Mana bu orqa duxovka qismi ichiga simlar qo'yilgan. Bemalol foydalanishga mo'ljallangan. Xo'p, kimda kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqa olasizlar. Pechkani o'zini narxi, tan narxi 1 600 000 so'm, 1,5 million so'm holatiga qarab chiqadi. O'rtacha holatda 1,5 million so'm chiqadi. Bu zigzaklari alohida narx hisoblanadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammaga rahmat. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Доставка si kelishilgan.